Joylarda odamlar gazsiz, svetsiz o'tiribdi. Is gazdan nobud bo'lyapti. Sitilar qurilishga sarflanayotgan milliardlab dollar mablag'larini shunga sarflasa bo'lmaydimi? Biz qishloq joylardagi infrastrukturalarga ham ko'p sarmoya yotqizyapmiz. Bu Tashkent City xususiy tadbirkorlar tashabbusi asosidagi loyiha va u bozor iqtisodiyotiga asoslangan. Insonlar investitsiya yotqizib, bundan daromad topadilar. Bunda davlatning roli mutanosib infrastruktura barpo etilishini ta'minlash. Mutanosib infrastrukturasiz sifatli investitsiya olib kelib bo'lmaydi. Shuning uchun ham biz xalqaro moliya institutlari qo'llab-quvvatlovida yirik mablag'larni yo'llar, elektr ta'minoti va suv kanalizatsiyasi tizimlariga yo'naltiryapmiz. Biz obod qishloq, obod mahalla singari loyihalarni amalga oshiryapmiz. Ularning asosiy maqsadi qishloq joylaridagi aholining turmush sharoitlarini yaxshilashdan iborat. O'zbekistonning istagan hududi, shahri yo qishlog'ida yashayotgan vatandosh birdek yaxshi sharoitlarga ega bo'lishi kerak. Hukumatning sa'y-harakatlari shunga qaratilgan. Hech kim odamga o'xshab yashash uchun qishloqdan shaharga ko'chib kelishga majbur bo'lmasin. Bu hukumat siyosati. Biz shu masala ustida ishlayapmiz. Britaniyada Tashkent City loyihasiga oid kamida 3 ta surishtiruv e'lon qilindi. Pul yuvish ehtimollaridan xavotirlar bildirildi. Bu kabi loyihalarda shaffoflikni ta'minlaydigan mexanizm bormi? Ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash mexanizmlaridan biri xususiy sektorni jalb qilib, xususiy sektor ishtirokini ko'paytirish, davlat ishtirokini kamaytirish hisoblanadi. Biz Tashkent City'dan keyin O'zbekistonda bir necha rivojlantirish loyihalarini boshladik va Toshkent shahrida qator muvaffaqiyatli ko'chmas mulk loyihalarini hayotga tatbiq etdik. Bizdan yanada ko'p xorijiy kompaniyalar nafaqat balki viloyatlarda ham qurilish loyihalariga sarmoya kiritayotganlarni ko'ryapmiz. Ular Yaponiyadan, Koreyadan, qo'shni mamlakatlardan, Rossiya, Qozog'istondan kelayotganlarni va o'zlarining pullarini yotqizayotganlarni ko'ryapmiz. Shunday ekan, bu loyiha O'zbekistonning ilk ochilish jarayonidagi ilk loyihalardan biri bo'lgan va balki qandaydir xatolarga yo'l qo'yilgan bo'lishi mumkin, ammo bugunga kelib biz xususiy sektorning roli ortib borayotganining guvohi bo'lyapmiz. Nodavlat sektor ishtirokining ko'payishi bilan biz yanada ko'proq shaffoflikni, biznes yuritishda ochiqlikni ta'minlay olamiz deb o'ylayman. Investorlarni O'zbekistonga borishdan qaytarib turgan 3 ta asosiy to'siqni ayta olasizmi? Men O'zbekistonga kirishga qandaydir omillar to'sqinlik qilib turibdi deb aytmagan bo'lardim. Agar siz misol uchun O'zbekistonda yangidan tashkil etilgan xorijiy kompaniyalarga oid raqamlarga qarasangiz, bunday shirkatlarning soni 2018-yilda 2017-yilgi raqamlarga solishtirganda 3 barobar ko'payganini ko'rishingiz mumkin. O'zbekiston iqtisodiyotiga yotqizilgan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy sarmoya esa 2.5 barobar ortgan. Kelgusi yil esa biz bundan ham ko'proq to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni kutmoqdamiz. Albatta, biz islohotlarni davom ettirmog'imiz lozim. O'zgarishlar, ayniqsa bank tizimi, moliya sohasiga qaratilishi kerak. Soliq tizimi yanada mukammallashtirilishi talab qilinadi. Bu sohalar muayyan vazirliklarning doimiy nazoratida. Ular O'zbekistondagi biznes muhiti, sarmoya muhitini yanada jozibali qilish ustida bosh qotirmoqdalar. Mening ishonchim komil, mamlakatda yangidan tashkil etilayotgan kompaniyalarning soni bundan ham oshadi. Hukumat korrupsiyaga qarshi yetarli darajada kurashmayapti degan tanqidlarga nima deysiz? Biz bu borada faqat huquqiy jihatdan emas, balki hukumatni haqiqatda hisobdor qilish uchun amalda aniq chora-tadbirlarni ko'rayapmiz. Yo'l xaritalarini ishlab chiqyapmiz. Shaffoflikni ta'minlash uchun elektron hukumat tizimini joriy qilyapmiz. Jumladan, soliq, bojxona va boshqa tizimlarda. Onlayn tizimi elektron hukumat korrupsiyaga qarshi yanada samaraliroq kurashishda yordam beradi deb umid qilyapmiz. So we believe that through online system, online communication, transparent communication will allow us to fight corruption more efficiently.